Alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Bilasizlar, xo'jayinimni hozir mazasi yo'q. Kecha birdan reanimatsiyaga tushib qoldilar va doktorlar tekshirishdi va bizga срочно operatsiya deyishdi. Срочно почка almashtirishimiz kerak. Bilasizlar, почка almashtirish uchun ham ozmuncha mablag' ketmaydi va bu narsani biz O'zbekistonda emas, doktorlarni maslahati bilan Hindistonda qildirishga qaror qildik va bizga katta summada срочно pul kerak. Hammadan iltimos qilgan bo'lardim. Xo'jayinim uchun yordam beringlar. Kim qancha mablag' ajrata olsa, mana shu kartaga tashlashinglarni iltimos qilardim, chunki bu judayam срочно bo'ladigan operatsiya. Judayam tezlik bilan pul yig'ilishi kerak. O'zimizda ham pul bor, lekin u pul Hindistonga borish uchun, operatsiya qilish uchun umuman yetmaydi. Bu judayam kamlik qiladi. Shuning uchun sizlardan iltimos qilmoqchi edim. Bizga imkon qadar yordam beringlar.